2010-yilda shu universitetning tarix fakultetiga doktorlik dissertatsiyasini yoqlash uchun, ya'ni PhD programmasiga to'liq 4 yillik stipendiya bilan qabul qilinganman. Yevropa universiteti Florensiya chetidagi Fiesole shaharchasida tepaliklar ustidagi tabiat qo'ynidagi kampusda joylashgan. Manzaralar juda go'zal. Tepadan Florensiyani ham ko'rish mumkin. Stipendiya haqida o'qiganimda ko'pchilik ham shunday deb o'ylaydi, men o'zim ham shunday deb o'ylaganman. Faqat Yevropa ittifoqi fuqarolari uchun bo'lsa kerak bu stipendiya deb o'ylaganman. E'lonni o'qisangiz, aniq Yevropa ittifoqi fuqarosi bo'lmaganlar topshirmasin degan joyi ham yo'q. Lekin men yozib ko'rganman bularga, email yozib ko'rganman. Endi men O'zbekistonlikman, lekin qiziqaman, stipendiyaga topshirsam bo'ladimi deganimda, bemalol topshirsangiz bo'ladi deyishgan. Ya'ni qalbi qaynoq yoshlar bo'lsa, bu universitetning stipendiyasi juda ham zo'r.